O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2024 yil 17 iyuldagi 429 sonli qarori bilan yo'l harakati qoidalariga bir qancha o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Qoidalarning 9 bandi 7 xatboshchisiga ko'ra, mototsikl va mopedda harakatlanayotgan haydovchi hamda yo'lovchilar maxsus motoshlem kiyib olishlari va uni qadab olishlari shartligi belgilangan edi. Kiritilgan o'zgartirishga ko'ra, mototsikl, elektromototsikl, moped va skuterda harakatlanayotgan haydovchi hamda yo'lovchilar maxsus motoshlem kiyib olishlari va uni qadab olishlari shartligi belgilandi. E'tibor bering, ushbu qismda skuter hamda elektromototsikl so'zlari qo'shilgan.